Ko'pchilik mijozlarimiz mana shunaqa нестандартный кровать заказ qilmoqchi bo'lishadi, lekin showroomlarda bunaqa нестандартный, devorlari bilan o'rab turadigan кровать lar bunaqa размер dagisi bo'lmaydi. Bu кровать imizni matras размер i eniga 1,20, bo'yi 2 metrlik bo'ladi. Обивка lari mana shunaqa аккуратный qilib tikilgan bo'ladi, sifatlari judayam yaxshi. Orqa tomonlari ham моющий materiallar bilan qoplangan bo'ladi. Porolonlari 22 плотность li дутый porolonlardan foydalangan. Hop, teglari sandiqli bo'ladi. Mexanizmlari mana shunaqa газовый bo'lib ochiladigan yaxshi mexanizmni qo'yilgan. Bu кровать imizni 100% МДФ dan ishlab chiqarilgan bo'ladi. Кровать larni narxi размер ga qarab o'zgaradi. Misol uchun, mana shu 1,20ga, hop, bo'yi 2 metrlik кровать imizni matrasi bilan birga 390 dollarga chiqadi, 100% МДФ dan bo'ladi. Toshkent shahari ichida yetkazib berish, o'rnatib berish xizmatlari hammasi bo'ladi. Xohlagan ranginglarda, xohlagan размер inglarda buyurtma asosida yasab bera olamiz. Ekrandagi raqamlarga murojaat qilib, bemalol yana batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi.